Хабарингиз бор, куни кече президентимиз томондан Ўзбекистон Республикасининг жинойат, процессуал кодексларига ҳамда Ўзбекистон Республикасининг маъмурий жавобгарлик тўғрисидаги кодексига ўзгартиш ва қўшимчалар киритиш ҳақидаги қонун имзоланди. Унга мувофиқ карантинли ва инсон учун хавфли бўлган бошқа юқумли касалликлар пайдо бўлиши ҳамда тарқалиши шароитида жамоат жойларида ниқобсиз бўлиш 1,115,000 сом миқдорида жарима солишга сабаб бўлади. Lekin hozirgi murakkab vaziyatda ko'rilayotgan chora-tadbirlarga qaramay belgilangan majburiy qoidalarga rioya qilmayotgan yurtdoshlarimiz ham uchrayotgani achinarli. Tojsimon virus COVID-2019 kundalik hayotimizda eng ko'p tilga olayotganimiz insoniyat uchun yuborilgan bugunning sinovi. Davlat hukumat tomonidan ko'rilayotgan choralar, niqobdagi shahar, kasallikka bir tanu bir jon bo'lib zarba berish yo'lidagi harakatlar bular. Siz ham mazkur jarayonlarning bir bo'lagimisiz yoki bugun kameralarimiz e'tiboriga tushgan o'zi va yaqinlari salomatligiga loqayt vatandoshlarimiz safidami? Niqobingiz qani? Voy, maskangiz qani? İsmen çıkıp gitti değil, şimdi ben takamandım. Romalını uğradım, kurdup bandı ki, bak, mağamlarını takmadım abi. Anak bir gün ötedim. Toshkent shahri Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar markazlarida 23 martdan jamoat joylarida shaxsiy himoya vositalari niqobsiz bo'lgan shaxslarga ogohlantirish beriladi. 25 mart kuni soat 6:00 dan boshlab ushbu holat qayd etilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari miqdorda. Mazkur holat yana qaytariladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari miqdorda jarima qo'llaniladi. Bugunga kelib bu summa bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobarigacha belgilandi, ya'ni 1,115,000 so'm. Mazkur taqiq kuchga kirganiga bir necha kun bo'ldi. Ammo guvoh bo'layotganingiz u xalq insonlar hayotiga to'liq kira olganicha yo'q. Shahar ko'chalarida niqobsiz yurgan kishilar, mahallalarda hanuz davom etayotgan otaxonlar gurungi, ota-onasi bilan bozor rastalari bo'ylab kezayotgan maktab o'quvchilari. Hamma uchun tegishli bo'lgan umumiy qoidalar ularga mustasno yoki ular millati taqdiriga shunchaki befarq. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ogohlantiradi. Ko'chada, aholi gavjum joylarda bo'lganingizda boshqalardan 2 metrdan kam bo'lmagan masofa saqlang. Aviasozlar dehqon bozoridagi yarmarka talablari bu qoidalarga ziddek go'yo. Aslida bunday emas. Bozor ma'muriyatining kuyinib ta'kidlashicha, bu boradagi ogohlantirishlar ham xaridorlarni masofa saqlash haqidagi chorlovlarga ko'ndira olayotgani yo'q. Go'yoki, oziq-ovqat mahsulotlari bugun boru, ertaga yo'qdek. Tartibsizliklar bo'ylab o'rganishlarimizni davom ettiramiz. Masdan to'g'ri taqib oling qizim. Masdan to'g'ri taqib oling. Nega bolalar ko'chada yuribsiz? Yo'q, hozirda mas. Jon Kuyar ona esa farzandini uyida qoldirishga imkoni yo'qligidan noliydi, ammo onasi bilan butun kunni bozorda insonlar gavjum joyda o'tkazishga mahkum bolajonning xavfsizligi bo'yicha hech qanday choralar ko'rilmagan. Imkon qadar yuqtirmaslik uchun hamma narsadan foydalanamiz. Maskasini taqyapman. 24 martdan boshlab Toshkent shahridagi barcha buyum, qurilish materiallari, avtomobil sotuvi, maishiy texnika, ikkilamchi buyumlar bozorlari va mulkchilikdan qat'iy nazar barcha savdo komplekslari faoliyati vaqtincha to'xtatiladi. Karantin davrida oziq-ovqat do'konlari yopilish to'g'risidagi ogohlantirish bor. Bunga ruxsat berilgan deyildi. Shahar Kim sizga ruxsat berdi? Qaysi tashkilot? Shuni ayting. Shahar hokimiyatiga chiqdim. Ogohlantirish berishmaganmisizki? Nima bo'yicha ogohlantirish? Yo'q, ogohlantirilmaganmiz. Toshkent shahar hokimligining bu borada cheklovlari bormi yoki hokimlik vakillari shaharning bu qismini chetlab o'tdimi? Vaziyatni oydinlashtirishni poytaxt hokimligi zimmasiga qoldiramiz. Eslatib o'tamiz, ijodiy jamoamiz o'rganishlar natijalarini o'z o'rnida tegishli organlarga taqdim etib boradi. Belgilangan choralar esa vakolatli idoralar tomonidan amalga oshiriladi. Jarayonlar xuddi shu tarzda poytaxtimizning Qo'yliq va Sergeli dehqon bozorlarida davom etdi. Shundan boshladi 10-15 mas kam bor. Yo, uni o'zingiz olib qo'ying. Yo'q, hozir yechib oldim, ne mana men cho'lchagimga sog'oldim hozir. Maskam juda olim deyapti. Cho'lchagimni sog'oldim, prosta yechib oldim hozir. O'tirib yana boshqasini taqib olaman deb. Prosta tushayotganda yechib oldim. Organizatorlarimiz davomida bu kabi e'tirozlarga juda ko'p guvoh bo'ldik. Achinarlisi ham shunda. Aslida salomatlik har bir insonning o'zi uchun birlamchi bo'lishi kerak emasmi? Faqatgina kamera uchun, ya'niki xo'ja ko'rsin uchun taqilayotgan bir martalik niqob bugun hukumat tomonidan xalqimiz salomatligini o'ylab ko'rilayotgan tizimli choralarga munosib javobmi? Xulosani o'zingiz chiqaring. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan koronavirus infeksiyasining butun dunyoga keng tarqalganligi bois pandemiya e'lon qilingan edi. Bugungi kunda butun dunyo davlatlari aynan ushbu infeksiyaning yanada keng tarqalishini oldini olish maqsadida
qat'iy choralarni ko'rib kelmoqda. Xabaringiz bor, 16 mart kuni O'zbekiston Respublikasida ham koronavirus infeksiyasi bo'yicha ilk holat aniqlandi va shu kundan e'tiboran ayrim oliy ta'lim muassasalariga karantin belgilangan bo'lsa, 24 martdan boshlab respublikamiz, shu jumladan Toshkent shahri hududidagi barcha ovqatlanish shoqobchalari, savdo markazlari faoliyati to'xtatildi va bugundan e'tiboran respublika hududidagi barcha turdagi avtotransport vositalari, shaharlararo qatnovlar ham bekor bo'ldi. To'g'ri aytasiz, lekin shunga qaramasdan bugungi o'rganishlarimizda shunga amin bo'ldikki, ba'zi bir fuqarolarimiz hamon karantin qoidalariga, shifokorlarning bergan tavsiyalariga to'liq amal qilmagan holatda erkin harakatlanmoqda. Xalqning xalq ekanligini namoyon qilish fursati. Aynan mana shu davrda kecha kim bo'lganimiz emas, bugungi holatimizga ko'zga tutiladi. To'g'ri aytasiz, biz birmiz, qalban birgamiz. Yana bir qoidani eslatib o'tamiz, siz faqatgina o'zingiz emas, yaqinlaringiz salomatligi uchun ham mas'ulsiz. Shunday ekan, zanjirni uzing, uyda qoling. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti individual himoya niqoblarini taqishni qo'llab-quvvatlamoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, niqob virus zarralarini tutib qoladi. Buning hisobiga esa kasal odamdan sog'lom odam organizmiga tushadigan infeksiya miqdori kamayadi. Poytaxtimizning Chorsu bozori, sotuvchilar ham xaridorlarning deyarli barchasi himoya niqoblarida. Biroq niqob taqmay, o'zi va atrofidagilarning hayotini xavf ostiga qo'yib, bamayil xotir yurgan odamlarni ham uchratdik. Ularning ko'pchiligi sigareta chekish uchun niqobni yechishganini rukyach qilishsa, boshqalari bu choraga shunchaki qo'l siltashgan. Qanchadan beri kuzatib turibmiz-da, maskani taqmay yuribsiz. Yo'q, sigareta chekdim, bo'ldi. Bolajon, nima uchun maskasiz yuribsiz? Ha, men maskam bor, yuraman. Yo'q, maskangiz bor, yo'q. Nima uchun hozir bozorga kiryapsiz? Nima uchun maskasiz yuribsiz? Ha, maskam, mana maskam bor, mana. Taqib olaman. Assalomu alaykum. Kim bilmaymiz sizni? Maskangiz bor, nima uchun taqmay yuribsiz? Hoy, ichmayapti, yuragim siqilyapti. A, yuragingiz siqilsa, boshqa kasallik yuqtirib olsangiz nima bo'ladi? Bozorga keldingizmi? Nima uchun maskangiz yo'q? Nima ketdim o'zi? Yo'q, maska nima uchun yo'q? Siz bozorga kirdingiz-ku. Maska uyda borman, ko'chada borman. Nima uchun maskasiz yuribsiz? Oloy bozorida ham savdo-sotiq avjida. Biroq bu yerda birorta ham niqobsiz na sotuvchi, na xaridorni uchratdik. Hamma joyda bo'lgani kabi bozorda kunlik dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Buyumlar yuzasida virus qancha vaqtgacha tirik turishi aniqlanmagan. Biroq oddiy dezinfeksiya va profilaktika choralari uni yo'qotishi mumkin. Buni yaxshi anglaganlar tartibga rioya qilishmoqda. Maska, niqoblarni taqib yuramiz. Nimaki, bularni odamdan odamga o'tishi ham mumkin. Aksirganda, esnaganda, boshqa qilganda havodan o'tishi ham mumkin. Narsalar ushaganda ham bir-biriga bir kishi ushlab ketsa, orqasidan ushlasangiz ham yuqishi mumkin. O'shaning uchun Perchatka maskadan taqib yuramiz. Ma'lumotlarga ko'ra, birgina poytaxtimizda karantin qoidalariga amal qilmaslik bo'yicha 441 dan ortiq holat kuzatildi. Qoidabuzarlarga nisbatan qat'iy choralar ko'rilyapti. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda tegishli xizmatlar hamkorligida erta tongdan Farg'ona shahridagi holat o'rganildi. Niqobli tartibga amal qilmay o'z bilganicha harakatlanayotgan fuqarolarni ham uchratish mumkin. Mana bu katta yoshli fuqaroning holatiga e'tibor bering. Yana bir fuqaro esa xodimlarni ko'rib niqobini cho'ntagidan chiqarib taqishni boshladi. Eng achinarlisi, oziq-ovqat savdosi bilan shug'ullanayotgan sotuvchilarning niqobli tartibga amal qilmayotganliklarini ko'rib taajjublanasan. Axir, ular bevosita xaridorlar bilan muomala qiladilar. Yuqoridagi ma'muriy qoidalarni buzgan fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasi asosida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Fuqarolarimizga qonunda belgilangan jazo choralari haqida yana bir bor eslatib o'tamiz. Qonunchilikka ko'ra, karantin qoidalarini buzganlik uchun fuqarolar 1 million 115 ming so'mgacha, mansabdor shaxslar 3 million 345 ming so'mgacha ma'muriy jarimaga tortiladi. Bugungi kunda viloyatimiz miqyosida karantin tadbirlari davomida ichki ishlar xodimlari tomonidan niqobsiz yurgan fuqarolarga nisbatan jarimalar qo'llanilmoqda. Kuni kecha muhtaram prezidentimiz tomonidan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilib, karantin tadbirlari davomida niqobsiz yurgan fuqarolarga nisbatan jarimalar kuchaytirildi. Bu esa har bir fuqaroni o'ziga nisbatan mas'uliyatini oshirish, kelajakda farzandlarimiz, elimiz, xalqimizning bir tanu bir jon bo'lib, vatanimiz kelajagi yo'lida harakat qilishiga undaydi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati hamkorlikda o'tkazilgan reyd jarayonlarida 2 kun ichida jamoat joylarida niqobsiz yurgan 538 nafar fuqaroga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Tegishli tartibda hujjatlar to'planib, yakuniy qaror qabul qilish uchun tegishli tashkilotga yuborildi. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun biz hamma mamlakatlar fuqarolari singari katta sinov davrida turibmiz.
muhtaram prezidentimiz video selektor yig'ilishlarini o'tkazib, yig'ilishda kuyunib gapirdilar. Nimaga? Chunki hali xalqimizda ko'p qismi bu narsaga jiddiy qarayotgani yo'q. O'zingizga ma'lum, mana ommaviy axborot vositalarida har kuni butun dunyo miqyosida qanchadan qancha odamlar kasal bo'layotganligi, buni oqibatida nechta odamlar o'lib ketayotganligi, ularni oqibatlari nimalarga olib kelishi kerakligi, mumkinligi haqida juda ko'p ko'rsatuvlar o'tkazilyapti. Biz xalqimizdan iltimos qilib qolardik bu narsaga jiddiy qarashlarini, mumkin darajada uyda qolishlarini va majburiy holatlardagina faqat ko'chaga chiqishlarini, oddiy sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilishlarini. Hurmatli yurtdoshlar, biz sizdan qayta-qayta iltimos qilib qolamiz, qoidalarga rioya qilishingizni, ko'proq uyda qolishingizni. Mana biz bugun ko'rib turibmiz, chet el davlatlarida juda ham ahvol qiyin. Ularni tibbiyoti ancha oldin ketgan, hammadan ustunlik deb o'ylardik. Lekin mana bu infeksiyaga chalingan bemorlarni demak, sog'lom darajaga olib kelish juda ham qiyin bo'lyapti. Bu kasallikni oldini olish osonroq. Birinchi navbatda biz yoshlarni va qariyalarni asrashimiz kerak. Qariyalar deganda bularda bir nechta kasalliklar mavjud bo'ladi. Bu yurak qon tomir kasalliklari bo'lishi mumkin. Surunkali o'pka kasalliklari bo'lishi mumkin. Buyrakni surunkali kasalliklari bo'lishi mumkin. Bu oddiy koronavirus infeksiya bilan yallig'lanish jarayoni boshlanganda bu jarayonni afsus to'xtatish juda ham qiyin. Men xalqimizga juda ham katta iltimos qilardim. Shu karantin qoidalarini saqlash va muloqotni chegaralash va shu bilan birga o'sha kasallikning birinchi simptomlariga e'tibor berish. Biz siz uchun doimo ishdamiz, har doimo sizga xizmatga tayyormiz, lekin siz biz uchun uyda qoling.